Assalomu alaykum, Intimoqda xabarlarning kechki soni va uni sizlar bilan men Hukumatay Nurmatova tanishtiraman. Avval bugungi dasturimizning qisqacha mazmuni bilan tanishib oling. Jalolobodda 7 kishining o'limiga sabab bo'lgan yo'l transport halokati sodir bo'ldi. O'sh shahar kengashiga bo'ladigan saylovlarda 9 partiya qatnashadi. Jahon banki koronavirus bilan kurashishda yordam beradi. Moskvadagi G'alaba paradiga Qirg'izistondan 3 nafar faxriy boradi. Jalolobodda 2 avtomashina ishtirokida yo'l transport halokati sodir bo'lib, 7 kishi halok bo'ldi va yana 6 nafar odam kasalxonaga yetkazildi. Jarohatlanganlar orasida 3 nafar o'zbekistonlik fuqaro ham bor. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, avtohalokatga haydovchilarning birini uxlab qolishi sabab bo'lgan. Hozirda mazkur voqea bo'yicha sudgacha bo'lgan tekshiruv ishi ochilib, tergov ishlari bormoqda. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. 7 inson umriga zomin bo'lgan avtohalokat 3-martdan 4-martga o'tar kechasi soat 12:30lar chamasida Bishkek-O'sh yo'lidagi 492-chaqirimda, aniqrog'i Novken tumanining Burganda qishlog'ida bo'lgan. Unda Bishkekka ketayotgan Mercedes-Benz Vito rusumidagi avtomashina haydovchisi uxlab qolib, o'z yo'lida kelayotgan Honda Jazz rusumidagi yengil avtomashinani suzgan. Batken oblusining Qizilqiya shahrining turg'unining boshqaruvida Mercedes-Benz Vito o'zining 8 yurgunchisi bilan Bishkek tarafni ko'zlab parat aldın ala ma'lumotlarga qaraganda uxtab ketgan. Sebep deganda o'qiyani qaragan yerda hech qanday bayog'i tormozning izlari bayqalgan emas. Hozirgi uchurda sotqa cheyinki өндіріштік ish ochilib, materiallar cho'g'iltilib, o'shol tergov amalini жүргізу uchun tergov xizmatiga o'tkazilib berildi. Halokat natijasida Honda Jazz rusumidagi 5 odamning barchasi Mercedes-Benz Vito rusumidagi haydovchi va bir yo'lovchi halok bo'lgan. Qolgan 6 nafar yo'lovchi esa Shamoldisoy kasalxonasiga yetkazilgan. O'sha 6ning ichidan 3 bu O'zbekiston Respublikasining jarandari, ekөөнүн ahvoli o'ta og'ir, biro'niki o'rtacha og'ir, 3-ü qanattandırarlıq desek bo'ladi. Dori-darmeklar bilan to'lig'i bilan qamsiz bo'lishdi. Al эми Qo'chqorot аймактык ооруканага түнү ушу saat 4 chamasында 7 жарандын o'lib сөөгтөрү жеткирилди. Алар эми ошо укук коргоо органдары тарабынан териштирилип, анан кийин ушу туугандарына beriladi. Har yili Qirg'izistonda yuzlab odam avtohalokat natijasida olamdan o'tadi. Ular orasida yosh bolalar ham bor. Haydovchilar halokatlarga yo'lning nochorligi va torligini sabab qilib ko'rsatishsa, tahlilchilar bu fikrga qo'shilmaydi. Ulardan biri Ichki ishlar ministrligi faxriysi Seydali Janaliyev bularga to'xtalib o'tdi. Biz haydovchilar dayday turgan mektepke barib bir reyd жүргүзүп көргүлө. O'sha жазылган 30 адамды 20 Rossiyada жүрүүгө балам. Onu gelip ketip atat anızda yana oşup. Kalgan tabeli толтырылып atat, anan keyin akçası tөгүлөт, anan alat. Anan uşunu algan şopurlar kayaktan anan жол erежесин тандайт. Shu bilan birga Janaliyev jarimalar miqdorini ko'tarish, yo'l qoidasini buzganlar va avtohalokatlar sonini qisqartmasligini ta'kidladi. Şu taraf meni nakaza qilbasdan ошол Союздун оозундагы демеге кайра кайтарыш керек. Себеби нарушение кылабы, сразу жерден илгери талонун алып туруп, тешип, протокол толтуруп койчу эле. Onu акча төп, антип-минтип деп отурбастан. Эки жолу талон тешилгенден кийин ал адам кайра барып, экзамен тапшырып, кери жазат да. Жол эрежесин бузду, немелерин кылды деп. Ошо боюнча кийин экзамен тапшырганда усиленный тапшырыш эле да. Jalolobod oblasti yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash bo'limi bergan ma'lumotlarga tayanadigan bo'lsak, yil boshidan beri oblast hududida 82 ta yo'l halokati ro'yxatga olingan. Unda 16 nafar odam halok bo'lib, 132 nafar odam turli darajada tan jarohati olgan. Hilola Ashurova, Qabul Ko'chqonboy-o'g'li Tinch Dovuldayev, Intimoq, Jalolobod.
O'sh shahrida 1-sinf o'quvchisini Kamaz urib ketib halok bo'ldi. Ma'lumotni O'sh shahar ichki ishlar boshqarmasining matbuot xizmati tasdiqladi. Ma'lum bo'lishicha, voqea shahardagi Saliyev va Razaqov ko'chalarining kesilishida taxminan soat 13:30larda sodir bo'lgan. O'quvchini urib ketgan haydovchi voqea bo'lgan joyda militsiya xodimlari kelishini kutib turgan. Hozirda tergov ishlari davom etmoqda. Kamazning haydovchisi esa vaqtincha saqlash joyiga kiritilib, Kamaz jarima maydoniga yetkazildi. Batkanda muqaddam 2 marta sudlangan Ichki ishlar ministrligining maxsus ro'yxatida turadigan kriminal doirada o'z o'rni bor 32 yoshdagi fuqaro Batken shahrida yashirinib yurgan joyi aniqlanib qo'lga olindi. Bu haqda Batken oblast ichki ishlar boshqarmasining matbuot xizmati bildirdi. Qo'lga olingan fuqaro bu vaqtgacha 20-fevral kuni 5 bosh yilqini o'g'irlab qidiruvda bo'lgan. Mazkur fakt Batken shahar ichki ishlar boshqarmasining jinoyatlarning yagona reyestriga Jinoyat kodeksining 200-moddasi bilan ro'yxatga olinib, sudgacha bo'lgan tekshiruv ishlari boshlandi. Uni qo'lga olgan vaqtda yonidan noma'lum markadagi avtomat, pistolet, pichoq va qora niqob topilgan. Olingan buyumlarga tegishli ekspertizalar tayinlanib, qo'lga olingan fuqaro vaqtincha saqlash joyiga kiritildi. Batken-O'sh Isfana avtoyo'lida Qirg'iziston fuqarosining boshqaruvidagi Volvo rusumidagi transport to'xtatilib tekshirilganda umumiy og'irligi 21 tonna 902 kilogramm bo'lgan quritilgan mevalar borligi aniqlandi. Bu haqda Davlat bojxona xizmatining matbuot bo'limi bildirdi. Tovarning umumiy narxi 1,801,725 so'mni tashkil qildi. Shuningdek, Janubiy G'arb bojxona xodimlari O'sh oblasti hududida Qirg'iziston fuqarosi boshqaruvidagi MAN rusumidagi transport vositasini to'xtatib tekshirgan. Yuk qismini tekshirgan vaqtda Qirg'izistonga chegaradosh davlatdan olib kelinayotgan umumiy og'irligi 17 tonna 260 kilogramm bo'lgan 432 qop quritilgan mevalar topilgan. Tovarning umumiy narxi esa 604.800 so'm. Mazkur fakt jinoyatlarning yagona reyestriga ro'yxatga olinib, materiallar tergovga qarashli bo'yicha tegishli bo'limlarga o'tkazib berildi. O'sh shahar kengashiga bo'ladigan saylovga umumiy 9 partiya qatnashadi. Hujjat topshirish muddati 2-martda yakunlandi. Endi saylov komissiyasi 10 kun ichida ko'rib chiqib, nomzod qatori ro'yxatga olib, saylovda ishtirok etishga ruxsat beradi. Ayrim tahlilchilar esa partiyalarda avvalgi shaxslar yoki shahar hayotidagi muammolarni yaxshi bilmagan yoshlar borligini aytishdi. 12-aprelda bo'ladigan shahar kengashi deputatligiga yana kimlar otlanmoqda? Muxbirimiz lavhasida tanishasiz. Saylov kuni yaqinlashgan sari partiyalarning harakatlari ham jadallasha boshladi. 2-martda O'sh shahar kengashida jami bo'lib, 9 ta partiya saylovda ishtirok etishini ma'lum qildi. Biroq hamon partiyalarda nomzodlarning ro'yxati to'liq bitmadi. Ro'yxat ishlari 13-martda yakunlanib, undan keyin targ'ibot ishlari boshlanadi. O'sh shahar kengashining deputatligына qatnashuvga 9 partiya dokumentlarini topshirdi. Alar Birbol, Emgek, KLDP, Mekenim Qirg'iziston, Birimdik, Uluu Jurt, Өнүгүү Прогресс жана Birик деген partiyalar shu qatnasha turgan bo'lishdi. 9 partiyadan 3 ta partiyaning Jo'g'ir kengashida mandati bo'lsa, 4 tasi yangi tuzilib, saylovga otlanmoqda. Tahlilchilarning fikriga ko'ra, bu gal ham saylov oshkora bo'lmaydi. Sababi barchasi o'z manfaatini ko'zlab saylovda qatnashmoqda. Saylov boshlanganda partiyalar shu aqchaluu, ko'chadagi har turli strukturalardan adamlardı, biznesten, kriminaldan, şou biznesten alıp kelip ele, anan толтуруп өзүнүн списогун. Ошону менен бирге ошол избирательный фондунда толтурат экен, анан шайлоочуларды сатып алып эле шайлоолор өтүп атат. Bungacha shahar kengashi deputatlari shahar uchun nima ish qilganligi ko'pchilikka noma'lum. Tahlilchilarning so'zlariga ko'ra, so'nggi vaqtlarda deputat bo'lishni istaganlar soni ortib bormoqda. Sababi ular saylovdan keyin o'z manfaatlarini ko'zlab, mana shu qadamga borishmoqda. Birinchi кезекте ошо өзүнүн жеке кызыкчылыктары, жеке маселелерин чечип жүрдү. Алар ошол шаардык кеңеш деген эмне экенин, анын функционалдык милдеттери эмне экенин, алардын коомдук оорду кандай экенин түшүнгөнгө чейин ал убакыт өтүп кетти. Экинчиден, келечек мына жакындагы шайлоо боюнча айтсак, мунун деле таза өтүшүнө менин күмөнүм бар. Кандай ар түрдүү жолдор менен келгендер, алар шаардын өнүгүүсүнө кызыкпайт. Шаардын өнүгүүсү үчүн сөзсүз түрдө бир ошол атуулдук позициясы бар. Кандайдыр бир идеологиялык багыты бар партиялар келсе, ошолор көпчүлүк түзсө, анан кийин
ошол шаарда өнүктүрүүнүн план программаларын иштеп чыгышы мүмкүн. Шou olamida yurib keyin siyosatga aralashganlar Qirg'izistonda ko'plab topiladi. Mahalliy kengash deputatligiga o'z nomzodini qo'yayotgan Shou olami vakillarining bu qadami ba'zilarga ma'qul kelmadi. Interbilim tashkiloti hukumat bilan muntazam hamkorlik qilib, shahar kengashi deputatlari uchun maxsus o'quvlarni tashkil etib turadi. Biroq deputatlar uchun tashkil etilgan o'quvlarga ko'p vaqtlarda xalq vakillari hisoblangan deputatlar kelmay qo'yadilar. Бул убакка чейин Ош шаарды өнүктүрүү боюнча иш алып барбаган адамдар же болбосо ошол чоң коомдук талкууларга катышпаган адамдар же болбосо ошол депутаттарды ишмердүүлүккө чакырбаган адамдар катышпай эле койсо деген оюм болот эле да. Неге дегенде биз депутаттар келгенде 4 жылдын ичинде 2 жыл аларды тарбиялаганга гана убактыбыз кетип калат да. То есть мындайча айтканда тарбияла түз маанинде эмес, кыйыр маанинде окутканы же болбосо ошол өнүктүрүү программа, же болбосо ошол депутаттын өзүнүн функционалдык милдети эмнеде, кайсы бир энелерди контрольный функция деген эмне, ошол контрольный функцияларды кандай аткарыш керек деген, бюджетти кандай окуш керек, кантип айтыш керек дегенге бизде 2 жыл убакыт өтүп кетти да. Mahalliy kengash deputatligiga nomzodini qo'yish shartlari juda oddiy. Ayni damda Markaziy saylov komissiyasi quyidagi shartlar asosida nomzodlarni ro'yxatga ola boshladi. Qirg'iziston Respublikasi fuqarosi bo'lishi kerak. Mahalliy kengash a'zosi bo'lishi kerak. Nomzod 25 yoshdan katta bo'lishi shart. O'rta bilimli, sudlanmagan bo'lishi kerak. Markaziy saylov qo'mitasi komissiyasi 2020-yilning 11-fevralida shahar kengashi deputatlarini saylovi uchun 56.880.215 so'm ajratgan. Ta'kidlab o'tsak, 12-aprelda O'sh shahar kengashi deputatlarining saylovi ham bo'lib o'tadi. Sog'liqni saqlash ministrligiga davlat chegarasining nazorat o'tkazish punktlarida va observatsiyalarda navbatchilikda turgan tibbiy xodimlar rag'batlantiriladi. Bu haqda koronavirus infeksiyasini o'lka hududiga tarqalishiga yo'l qo'ymaslik va vaziyat keskinlashishini oldini olish masalalari bo'yicha selektor yig'inida aytildi. Hukumat rahbari shuningdek iqtisodiy yo'qotishlarni kamaytirish bo'yicha birgalikda choralarni ishlab chiqish uchun xalqaro hamkorlar bilan faol ishlashni ahamiyatini tushuntirdi. Prezident Zo'ronbay Jeenbekov Jahon bankining Markaziy Osiyo davlatlari bo'yicha mintaqaviy direktori Liliya Brunchukni qabul qildi. Uchrashuvga Jahon bankining Qirg'iziston Respublikasidagi ofisining rahbari Bolorma Amgabazar Qamqa ishtirok etdi. Davlat rahbari Jahon banki investitsiyaviy ijtimoiy muhitni, iqtisodning muhim tarmoqlarini, ularning orasida energetika, transport, raqamlilashtirish, ta'lim va ijtimoiy obyektlarni qurishni jadallashtirish bo'yicha yordam berib kelayotgan strategik hamkorlarning biri bo'lib hisoblanishini ta'kidladi. Jahon bankining Markaziy Osiyo o'lkalari bo'yicha mintaqaviy direktori Liliya Brunchuk 2019-2022 yillarga qarata hamkorlik to'g'risidagi dastur asosida Qirg'iziston bilan davom ettirishini ta'kidladi. Shuningdek, u bank tomonidan koronavirus bilan kurashda rivojlanib kelayotgan davlatlarga yordam fondini tuzish rejalashtirilayotganini ma'lum qilib, bu yo'nalishda Qirg'iziston bilan hamkorlikning imkoniyatlarini ko'rib chiqishga tayyorligini bildirdi. G'alabaning 75 yilligi munosabati bilan Prezident Zo'ronbay Jeenbekov Ulug' Vatan urushi faxriylariga bir martalik yordamlar haqidagi farmonni imzoladi. 2020-yilning 4-martida olingan ma'lumotga ko'ra, Qirg'izistonda Ulug' Vatan urushining 251 nafari yashaydi. Har bir faxriyga bir marta to'lanuvchi mablag' qatori 75 ming so'mdan beriladi. Eslatib o'tsak, 2010-yilning 1-yanvaridan boshlab Ikkinchi jahon urushi faxriylariga imtiyozlar o'rniga har oyda moddiy kompensatsiya berib kelinadi. To'lanuvchi kompensatsiyaning miqdori har oyda 7 ming so'mni tashkil qiladi. Shuningdek, 2010-yilning 1-yanvaridan Ulug' Vatan urushi faxriylariga prezidentning umrbod beriluvchi stipendiyasi to'lanadi. Stipendiya esa oyiga 10 ming so'm. Faxriylar imtiyozlar o'rniga kompensatsiya va prezident stipendiyasidan tashqari har oyda nafaqa ham olishadi.
Moskvadagi g'alaba paradiga Qirg'izistondan 3 nafar faxriy ishtirok etadi. Bu haqda Rossiya Federatsiyasining Qirg'izistondagi elchisi Nikolay Udovichenko ma'lum qildi. Uning so'zlariga ko'ra, Rossiya tomon Qirg'izistondan borgan faxriylarning yo'l haqini hamda ularni joylashtirish, Moskva shahridagi faxriylarni olib yurish majburiyatini o'z zimmasiga oladi. Ayni vaqtda faxriylar ro'yxati aniqlanmoqda. Eng asosiysi ularning sog'ligiga e'tibor beriladi. Qirg'izistondan borgan g'alaba paradining ishtirokchilari konferensiya va boshqa tadbirlarga qatnashib, yoshlar bilan uchrashuv o'tkazishadi. Batkenda biz tenglikdagi avlodimiz nomli maxsus yig'in o'tkazildi. Tadbir Qirg'izistonda yoshlar orasida va gender cheklovlari asosida jamoatchilikni gender zo'ravonlikka qarshi kurashish loyihasi asosida tashkil qilinib, oddiy fuqarolar va faollar ishtirokida o'tdi. Yig'in davomida shaxsiy hayotida, oilasidagi o'zgarishlar va jamoatchilik bilan munosabatlarini yaxshilay olgan odamlar boshidan o'tkazgan voqealarni aytib, qizg'in muhokamaga sabab bo'ldi. Bundan tashqari jamiyatning eng ahamiyatli muammolariga aylangan erta nikoh va majburiy turmushga berishni oldini olish bo'yicha turli fikrlar aytildi. Shuningdek, oiladagi zo'ravonlikni oldini olish, o'zaro munosabatlarni yaxshilanishi va har tomonlama rivojlanish loyihasining asosiy maqsadi bo'lib hisoblanadi. Бүгінгі күнде зорлық-зомбылық аябай көп. Аялдарға, балдарға алдын алсақ болады. Ошол эле учурда ажырашуулар, эрте никеге туруу, бул биздин көйгөйүбүздө аябай, коомубузда аябай чоң актуалдуу көйгөй да. Ошол нерселерди алдын алсак болот. Bugun muxbirlarimiz tomonidan tayyorlangan xabar va lavhalar mana shulardan iborat. Shu va boshqa xabarlarni bizning ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimizdan hamda intimaq.kj saytimizdan ham tanishishingiz mumkin. Oldinda esa sizlarni ertangi kunga olingan ob-havo ma'lumot kutmoqda. Tuningiz osuda o'tsin, xayr-omon bo'ling.